Hokim yordamchisi nimalar bilan band? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 3-dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi farmonlariga muvofiq 2022 yil 1-yanvar sanasidan mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha tuman hokimlarining yordamchilari o'z faoliyatlarini boshlagan. Xo'sh, bugun ular nimalar bilan band? Toshkent tumani Sag'mon mahallasi hokim yordamchisi misolida muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan joriy qilingan hokim yordamchilari faoliyatini biroz yoritib bermoqchimiz. Muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan 2022 yil yanvar oyidan hokim yordamchilari barcha hududlarda, viloyatlarda o'z ish faoliyatligini boshlashdi. Shu jumladan men ham Toshkent tumani Sag'mon mahallasida o'z ish faoliyatimni boshladim hokim yordamchisi bo'lib. Bu lavozimga tayinlanishimni o'zi bir o'zgacha menga rag'bat berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Nimaga deganimizda bu lavozimni ta'sis etilishini o'zi aholi bilan ishlash, aholini bandligini ta'minlash, quyi qatlamdagi har bitta aholini dardini tinglash va ularni kambag'allikdan tadbirkorlikka va o'z mablag'larini ko'paytirishga yo'naltiriladi. Buni eng menga yoqqan tomoni shundan iboratki, mana soham huquqshunos iqtisodchi bo'lganligi sababli huquqiy tomondan odamlarga foydam tegardi-yu, lekin iqtisodiy tomondan o'zimni aholiga, odamlarga yordamimni hech qachon sezmaganman. Ochig'ini aytaman, lekin bu lavozim orqali men insonlar uchun, mana shu mahalla fuqarolari uchun ham huquqiy, ham iqtisodiy ko'mak berishga loyiq topilganimdan juda ham xursandman. Aholini dekabr oyidan boshlab o'rganishni boshladim. Dekabr oyidan boshlab o'rganish davomida shuni bir narsaga o'zimga ish reja qilib oldim. Namunali xonadon, o'rta xonadon va qoniqarli desam ham bo'ladi. Qoniqarli xonadon 3 turga bo'lib olishni men o'zimga oldimga maqsad qildim va shu natijaga birinchi bosqichda erishdim. Mahalla sohasini bu bilan birga ishlamadi yoki faoliyat olib bormadi deb aytib bo'lmaydi. Mahallani ham o'ziga yarasha mahalla fuqarolar yig'ini raisini, albatta uni o'rinbosarlari, maslahatchilarini mahallada alohida o'rni bor. Lekin hokim yordamchisi vazifasi bu bironta vazifalarni takrorlamaydi. Chunki bunga berilgan imkoniyatlar, vazifalar juda ham mukammal hamda shu bilan birga iqtisodiy jihatdan juda ham salohiyati kuchli bo'lgan hokim yordamchilari bo'lmog'i darkor. Bu aynan prezidentimizning qarorlarida keltirib o'tirilgan aynan iqtisodchi. Bu hozir hokim yordamchilariga aynan pul mablag'lari ajratib beriladi. Kredit borasida, subsidiya borasida aynan taqsimlash hokim yordamchilarining qo'lida. Mahalla raisida yoki o'rinbosarda oldin bunaqa vakolat bo'lmagan. Hokim yordamchilariga bu berilayotgan vakolat agar buni agar to'g'ri taqsimlab, to'g'ri yo'naltiriladigan bo'lsa, bu hech qaysi bir hududda kambag'al inson qolmaydi. Bizda mana hozir 2022 yilni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilinishi ham bejiz emas. Yillar davomida oldingi yilda ham mana ayollar daftari, temir daftar, yoshlar daftari bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilgan. Bundan ko'z yumib keta olmaymiz. Bunda albatta mahallani o'rni bor. Lekin mana bu yil yana shuni davomi sifatida hozir 100 marta gapirgandan 1 marta ko'rgan yaxshi. Hozir shularni borsak-da o'zimizni ko'zimiz bilan ko'rib, mana shu ishim jarayonida hozir qilishim bu yoqiga qilishim kerak bo'lgan ish rejammi amaliy jihatdan ko'rib o'zingizlar baho bersangiz. Mahallani ichida ish o'rinlari mavjud bo'lsa, ayollarimiz uchun ishlash imkoniyati kengroq bo'ladi. Chunki tushlik vaqtlarida yoki ishdan borib kelish vaqtlaridan unumli foydalanishi mumkin. Qaysidir joyga borib yarim soat vaqtini ketkizib, yo'lkira sarflab borib kelgandan ko'ra 5 minutgina uyini oldidagina yaqin bo'lgan ish joylari ayollarimiz uchun ishlash imkoniyatini kengaytiradi deb hisoblayman. Va shu borada o'zimni bor salohiyatim bilan o'zimni ishlarimni, o'zimni rejalarimni amalga oshiraman. Mana hozir bu xonadonimiz pishiriqchilik bilan shug'ullanishadi. Bular hozir уже
iş faoliyatini yo'lga qo'yish bo'lsa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Charchamasdan. Mana hozir faoliyatlarini men bularni qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, shirinliklar tayyorlab ishlab chiqarishadi. Mana bu yerda sexligi kirib ko'rishimiz mumkin. Boshida o'zligi oilaviy tadbirkorlik bilan ish boshlashdi. Hozir bo'lsa, hozirgi kunda uje 3 nafar hozir uyda o'tirgan uy bekalarimiz mana hozir ishli bo'lib, shu yerdan oilaligiga o'zligiga daromad topib kelishyapti. Nima uchun? Aynan mahallada. Nega deganingizda, birinchidan bemalol uydan borib xabar olib kelishadi. Misol uchun tushlikka ham, boshqa narsaga ham, oila ham xursand, bula ham xursand. Ham oilaviy oilaga daromad. Qarang, mana bu tadbirkorlik subyekti, bu yerda adabiy ayollarimiz aynan shu konditor mahsulotlar ishlab chiqarishadi. Siz hokim yordamchisi sifatida aynan shu yerda nima ishlarni amalga oshirmoqchisiz? Hozir shuni shu o'rinda aytib o'tib ketishim kerak, kooperatsiya yo'nalishida ishlash. Kooperatsiya yo'nalishida ishlashi eng qulay va xalqqa ham hokim yordamchisiga ham tadbirkorga bo'lgan qulaylik tomoni shundan iboratki, tadbirkor o'z mablag'ini kengaytiradi. Ishsiz fuqaro ishli bo'ladi. Hokim yordamchisidan bo'ladigan yordam tadbirkorni va aholini muammosini o'rganib, ularni bir-biriga bog'lash. Mana hokim yordamchisining asosiy vazifasi nima? Nima uchun hokim yordamchisini ta'sis etilganini ham mana mana shu joyda ko'rishimiz mumkin. Agar hokim yordamchisi kirib tadbirkorni o'rganmasa yoki biron bir oilani o'rganmasa, kim ishsiz o'tiribdi? Tadbirkorga nima yordam kerak? Bularni ham dardini eshitadigan odam bo'lish kerak. Mana joyim kengayganda, misol uchun ishchi o'rinlarni ko'paytirib, bu yerda juda ham ko'p uyda o'tirganlar, ayollar ko'p, juda ham ko'p ayollar chiqyapti. Ishim joyimiz kichkina bo'lib qolgani uchun olmayapman ham, kengaytirolmayapman ham-da. Endi baribir hamma narsa bulg'iga, boshqaga taqaladi. Endi tadbirkorlikda yo'l qo'ysangiz, ko'p anaqalar chiqadi. Qanchagacha ayol ishlata olasiz? Joyimni kengaytirib, oborotimiz kengaysa 10tadan oshib 15ta odam ishlata olamiz. Oilaviy tadbirkorchilikni yana ham eng muhim va ahamiyatli jihatini shundan iborat deb o'ylaymanki, mana hozir birgina tadbirkorchilikni orqasidan oiladagi barcha xonadon vakillari ish bilan ta'minlangan. Nafaqat oilani o'zi, balki tashqaridan kelgan ishchilar ham. Oilada mana hozir oilaviy tadbirkorlik oilani vakili yetkazib beruvchi, ta'minotchi vazifasida, oilani vakili oshpaz vazifasida, oilani vakili bosh vakili iftixorli darajada bosh direktor maqomida. Yana shuni ham alohida ta'kidlab o'tish kerakki, agar punchiklarni ustiga ahamiyat bersangiz, punchiklarimiz Kabir Doda brendi ostida chiqadi. Bu oilaviy tadbirkorimizning ulug' vakili otaxonimizning nomlariga qo'yilgan. Bu ham o'zgacha bir iftixor beradi mahalla uchun. Mana hozir yana bir kichik oilaviy tadbirkorchilik bo'lgan xamirli yarim xamirli taomlar tayyorlanadi. Lamon, chuchvara, somsa xamir, shunga o'xshagan yarim tayyor mahsulotlarimiz tayyorlanadi. Bu yerga asos solinishining asosiy sababchisi mana Ibrohim va Maynura opam birinchi boshlang'ich mablag'larni ayollar daftari orqali kredit summalariga boshlaganlar. Hozirda mana bir o'zlari emas, boshida o'zlari ish boshlagan bo'lsalar, hozirda mana 2-3 nafar o'zimizni mana shu mahallani uyda o'tirgan ayollari bilan birgalikda ish faoliyatlarini davom ettiryaptilar. Buni endi hozirgi bizani yana kelib men oilaviy tadbirkorlikni o'rgangan paytimda bularda yana shunaqa taklif uyg'ondiki, tadbirkorchilikni kengaytirib, mana bu yerda yana yonlarida turgan bo'sh xonada yana qandodlatchilik sexini ham tashkil qilish fikrlarini bildirdilar. Bunda hozir imkoniyat juda ham yaxshi bo'ladi. Nimaga desangiz, juda ham bozor yaqin, magazinlar ko'p va shu bilan bir qatorda katta yo'l yuziga yaqin bo'lgani uchun mana shu joyi o'zidan ham magazin ochib, do'kon ochib, shirinliklar do'koni qilish imkoniyati mavjud bo'ladi. Bunga endi ozgincha mablag' talab qilinadi va mehnat va malakali ishchilar kerak bo'ladi. Aholi o'rtasidagi ehtiyojmand oilalarni tekinga kasb-hunarga o'rgatish. Bu biz uchun juda ham katta natija beradi deb hisoblayman. Shu ayollarimiz shu hunarni egallagandan keyin nafaqat o'zlari, balki shu qandolatchilik sexlarimizda ham ishlash imkoniyatiga ega bo'lishadi va o'zligini daromadligiga ham erishishadi.
Şu bilan bir qatorda yana shuni ta'kidlab aytib ketishim kerakki, bu hokim yordamchimiz faqat ayollar bilan ishlayotganlar deb erkaklarchi degan odamlarda fikr tug'ilishi mumkin. Bu borada ham bizda katta-katta rejalarimiz bor. Shu hozir rejalarimizni amalga oshirish jarayonidamiz. Men hozir juda ham bir katta sarmoyaga ega bo'lgan tadbirkorimiz, faol biologik qo'shimchalar ishlab chiqarish korxonamiz mavjud. Biz ular bilan hozir shartnoma imzolash arafasida turamiz. Ular bilan tuzilgan shartnomamiz asosida 50 nafar aynan erkak ishchilarimiz ish bilan ta'minlanishadi. Buni oylik maoshlari ham juda ham qoniqarli. Mahalla o'sish nuqtasi chorvachilikka ixtisoslashgan bo'lganligi sababli chorva mollaridan ham erkaklarimiz bemalol xabar olib, rasmiy faoliyat ham norasmiy uydagi faoliyatlarni ham davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladilar.